Lagancha keldi. Mana мусорщик ni kim chaqirdi bu yoqqa? To'ya qol мусорка ngga, balo bormi bu yoqqa? Sen nima deyapsan? A, buni мусорка siga Shohruxxon bordi, Munisa bordi, Diyora ham bordi buni мусорка siga. Xudoga shukur. Ya amaki вообще yonyapti, bu tutayapti. Ah. Jim tur, o'chadi o'zi. Серьезно. Ya amaki, ya keling, ey, boshlang, ey, siz ham ezib yubordingiz, ey. 1 minut. Bu kelmaydi bu. 8 sekund. Gapirma jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Hop, piradasdan jim. Bu kim edi endi? A bu Ummonku amaki. Loyihaga o'xshaydi-ku bu, Ummon deysan. Ummonni kserokopiyasida bu. Akalar, uzr, man sizlarni hammanglarni tanib turibman-da, lekin ani burchakdagi kim, tanimayapman-da. Серьезно, kim bu? Assalomu alaykum. A bu Munisa intargan-ku. Amaki 400 ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jim tur, пацан. Man shunaqaman. Kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Hozir ben telefon qilay. Alo Munisa, qandaysan? Men mani mashinangni itargan bo'laman. Ha, qara, sani itarganmidim mashinangni? Qaysi ko'rdan shunga itartirdim mashinani, bilmayman. Yo, rosti itargan. Aylanib o'lgizib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi?